Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Og'riq. Ayol musofir edi. Faqat ayollargagina ish topiladigan bu shaharda u inegalik qilib pul topardi. O'z bolalarga bera olmayotgan mehrini bir 7 yot begona chaqaloqqa ko'rsatishga majburligidan ichi achirdi. Nachora, hayot kurashlardan, sinovlardan iborat. Ishlagan pullarni uyga tiyinma-tiyin jo'natar, o'zi amal taqal, begona yurtda kun ko'rardi. Orzusi vatandan uy olish, eri farzandlari bilan bir oila bo'lib yashash edi. Va nihoyat qaytish soatlari yetdi. U yashagan oila uni ko'zida yosh bilan kuzatib qolishdi. Farzandlarga atab sovg'alar berishdi. U yurtga qaytdi. Afsus. Kelib ko'rgani boshqa manzara bo'ldi. Ikki farzandi ko'pincha onasinikida yurishi bejiz emas ekan. Jo'natgan pullariga olingan uy eshigini boshqa ayol ochdi. "Dod" dedi. "Menga nimaga aytmadinglar?" deb hayqirdi. Keksa onasi uning palaxmonu sargardon boshini quchog'iga oldi. "Bolam, alam achiqdan o'zga yurtda bir nima bo'lib qolishingdan qo'rqdim. Xudoga sol. Alloh o'zi mehribon. Oyoqlari uzayib, bo'yi cho'zilib, norg'ullashayotgan bolalarga termuldi. Yana ortga qaytadimi? Yo'q. Yo'qotgan umrim, bolalarimning yonida bo'lmagan soatlarimni endi qaytara olmayman. O'zim ham qaytmayman." U o'ziga shu ahdni o'qtirdi. O'z yurtida bo'lsa-da, o'zga yurtdagidan kam mashaqqatlar chekmadi. Tun qorong'usida bozorga ketardi. Shom qorong'usida bozordan qaytardi. Yorilib ketgan kaftlari silaganda bolasining sochiga ilashmasligi uchun qo'llariga krem, dorilar surtardi. Onasi hovlining bir chetini unga vasiyat qilib qoldirdi. Norozi bo'layotgan akasiga qarata esa, "Hech yo'q, sen uni hayotidagi mart odam bo'lgan" deb hovuridan tushirdi. Ichi chiqmadi. Baribir shashidan qaytmay harakat qilaverdi. Axiri boshlang'ich to'lovga yarasha pul topib, davlatdan kreditga uyli bo'ldi. Istihola qilib, uyalib turgan akasiga qarata, "Baxtli yashang. Shu menga yetadi. Hech kimni oilasi achchiq bo'lishini istamayman" dedi xayrlashish chog'ida. Mana uning yillab orzulagan boshpanasi ham bo'ldi. "Allohga shukr" dedi o'zi uyi devorlarini silab. Ana endi uning boshi ustida ham tom bor. Bir amallab oxirigacha kreditlarini to'lab olsa bo'ldi. Kunlardan bir kun eshik taqilladi. "Mipmi, svetmi, gazmi" deb eshik ochdi. Ostonada eri turardi. So'zma-so'z yodlab yurgan alamli so'zlarni unutdi. Yo aytgisi kelmadi. Eshikning ovozi qaychidek oxirgi rishtani uzib, qars etib yopildi. So'nggi so'z. Bu bir ayolning og'riqli hikoyasi. Aytishiga qaraganda sobiq eri ertasi kuni onasiga 3000 dollar pul qoldirib ketibdi. Shayton vasvasachida. "Avval xayolimga bu pul bolalarimga berilgan alimentmi? Yo o'zim jo'natgan pullarning bir qismimi? Yoki vijdon og'rig'ini bosadigan dorimi?" degan g'alati fikr keldi. Keyin o'z-o'zimga, "Bu Alloh taoloning bizga jo'natgan rizqidan boshqa narsa emas. Alhamdulillah" dedim, deydi o'sha ayol kaminaga yozgan xatida. Tamom. Ummu Zaynab, Ummu yozdi. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.